O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Buxoro shahar kengashi tashabbusi bilan 5-Gavkushon saylov okrugiga qarashli bo'lgan 10 mahallalardagi temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan xotin-qizlar uchun deputat qabuli va tibbiy ko'rik tashkil etildi. Hozir shu haqida. Buxoro shahridagi 7-chi oilaviy poliklinikasida dastlab 10 mahalla fuqarolari yig'inidan kelgan xotin-qizlarning muammolari deputat tomonidan tinglandi va ularni bartaraf etish choralari ko'rildi. Bu borada Xalq Demokratik Partiyasi Buxoro shahar kengashiga shahar oila va xotin-qizlar bo'limi hamkorlik qildi. Bugungi kunda tibbiyotning barcha yo'nalishlarida zamonaviy texnologiyalarning joriy etilayotganligi hamda birlamchi tibbiy profilaktika yordami kengaytirilayotganligi albatta aholi salomatligini yanada yaxshilashda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Tibbiy ko'riklar natijalari ham ko'rib chiqilib, davo choralari belgilandi. Qon bosimi, qandli diabet, yuragim uchun uchotda turaman. Mana hozirgi bugungi ko'rik chuqurlashtirilgan ko'rikdan o'tdik. Menga bugun mana talon berdilar davolanishim uchun. Xudo xohlasa borib davolanib, tuzalib chiqaman. Tadbir davomida tashkillashtirilgan tibbiy ko'rikda barcha turdagi kasalliklar bo'yicha aholi salomatligi mutaxassislar nazoratidan o'tkazildi. Soat 11 bo'lyapti, ertalabki 11 da qadar 10 nafar xotin-qizlarimizga bepul dori-darmonlar berildi. Shu bilan birgalikda 15 nafar xotin-qizlarimizga davolanish uchun order berildi. 5 nafar xotin-qizlarimizga eshitish moslamasiga muhtojligi aytildi. 6 nafar xotin-qizlarimizga operatsiyaga muhtojligi aytilganda bepul operatsiya qilish uchun ro'yxatga olinish ishlari davom etyapti. Sog'lom ayol kerak hayotga loyihasi asosida kun davomida anchagina muammolarga yechim topildi. Bugungi kunda bir 20 ta ayolimizni order olib barcha turli bolnitsalarga yotqizibmiz. 2 ta nogiron ayolga nogiron aravacha ajratib beramiz va barcha ayollarimizga dori-darmondan yordam berishga bugun va'da berdik. Albatta, buni ustidan ishlaymiz, harakat qilamiz yordam berishga. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi viloyat kengashi a'zolari tomonidan joylarda bu kabi loyihalar davom etmoqda.